Davlatimiz rahbari shuningdek etnosport turlarini ommalashtirish va rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Mamlakatimizda milliy sport turlari va xalq o'yinlarini targ'ib qilish va ommalashtirish, jarayonga bolalar va o'smirlarni keng jalb qilish, xalqaro aloqalarni kuchaytirish kabi vazifalar maqsad qilingan hujjat tafsilotlari navbatdagi sharhimizda. Avloddan avlodga o'tib kelayotgan milliy sport turlari va o'yinlarda millatimizning hayot falsafasi, urf-odat hamda qadriyatlar aks etgan. Harakatli, intellektual, harbiy yo'nalishga qaratilgan milliy sport turlari bolalarni aqliy va jismoniy jihatdan barkamol etib tarbiyalashga xizmat qiladi. Muhimi bu o'yinlar vaqt sinovidan o'tgan, asrlar davomida mukammallashib borgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining etnosport turlarini ommalashtirish va rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori milliy sport turlarini, shu jumladan xalq o'yinlarini ommalashtirish va rivojlantirish uchun bog'liq bo'lgan barcha kompleks tadbirlarni qamrab oladi. Qarorda belgilanganidek, 2023 yildan boshlab mamlakatimizda etnosport musobaqalariga yoshlarni jalb qilish maqsadida an'anaviy tarzda Toshkent shahrida har yili bir marotaba O'zbekiston xalq o'yinlari respublika festivali, Xiva shahrida har 2 yilda bir marotaba xalqaro etnosport festivali, har yili respublika bo'yicha etnosport musobaqalari, har 2 yilda bir marotaba polvonlar va dorbozlar ishtirokida polvonlar sulolasi ko'rik tanlovi o'tkaziladi. Bundan tashqari qurolli kuchlar tizimi xodimlari o'rtasida milliy kurash, ot poygasi, uloq ko'pkari sport turlari bo'yicha muntazam ravishda sport musobaqalari o'tkazilib keladi. Bu sport va ommaviy jismoniy tarbiya tadbirlari kalendar rejasiga kiritilgandan keyin tizimlashgan holda har yili o'tkaziladi. Shuningdek, etnosport turlarini ommalashtirish va rivojlantirish maqsadida umumiy o'rta ta'lim maktab o'quvchilari o'rtasida, oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida sport musobaqalari ham tashkil etilyapti. Bundan tashqari etnosport turlarini ham mahallabay kesimida bel bog'li kurash, turon yakka kurashi, o'zbek jang san'ati, milliy kurash, uloq ko'pkari, ot poygasi, karate sport turlari bo'yicha hamda xalq o'yinlari bo'yicha musobaqalar o'tkaziladi. Bunda qarorlarni biz necha yillar kutdik. Endi imonim komilki, dorvozlik ham, polvonlik ham o'zini rivojini ko'rsatadi. Bütün dünyaga dorvozlikni, polvonlikni olib chiqib ko'rsatish imkoniyatimiz bo'ladi. Buning uchun prezidentimizga juda katta rahmat. Men bütün dorvozlar nomidan rahmat aytaman, chunki bunaqa narsani biz oldin ko'rmaganmiz, orzu qilganmiz xolos. Orzu qilganmiz xolos. Polvonlar sulolasi juda ko'p. Ertaga kunda bu sulola yo'qolib ketmasligi uchun. Endi bu sulolalar hammasi jiddiy bellashadi. O'zini chiqishi namoyishi bilan jahonda tarannum etadi bu sulola chiqishi bilan. Ayniqsa tayyorgarlik yana ham jiddiy bo'ladi. Va nihoyat yana biz o'ylamagan, ya'ni izlanib, mana shu ota-bobomizdan qolgan milliy sport turlarini yana ko'rsata bilamiz. Va bütün dünyaga tarannum etadigan kunlarimiz menimcha keldi mana shu yerda. Qarorda sportni rivojlantirish vazirligiga etnosportni ommalashtirish va aholining barcha qatlamlarini u bilan shug'ullanishga keng jalb qilish, mahallalarda etnosport turi bo'yicha xalq o'yinlari va musobaqalarini o'tkazish, butun jahon etnosport konfederatsiyasi bilan hamkorlik aloqalarini kuchaytirish bilan bog'liq alohida vazifalar yuklatildi. Endi bu yerda masalan bor bel bog'li kurash, kurash, bel olish, mesela xalq o'yinlaridan qarab deb o'yinlar kiritilgan. Masalan, men bel bog'li kurashimiz hozirgi kunda hammamiz bilamiz. Buning ham o'zining 2-3 ming yillik tarixi bor. Xo'sh, bundan tashqari bel olish kurashimiz bor. Buning ham o'zining 2-3 ming yillik tarixi bor va tarixdan aytishadi, Amir Temur boboning shaxmatlari deb bu narsalar ham bor tarixda. Bu ham bizning aynan mana shu qarorda o'z aksini topgan. Biz bularni rivojlantirishimiz uchun yanada bizga sharoit paydo bo'ldi. Qaror bilan etnosport turlarini 2025 yilgacha ommalashtirish va rivojlantirish dasturi hamda dasturni 2022-2023 yillarda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Yo'l xaritasida asosan musobaqalarni o'tkazish tartiblari, media rejalar ishlab chiqilishi, etnosport turlarini ommalashtirish bo'yicha kitoblar, ensiklopediyalarni chop etirish masalalari qo'yilgan. Bundan tashqari shu avloddan avlodga o'tib kelayotgan sport turlarini, ayniqsa etnosport turlarini ro'yxat shakllantiriladi. Qarorning yo'l xaritasida etnosport turlariga trenerlarni tayyorlaydigan o'quv jarayon haqida ham qayd etilgan va bu jarayonda faol xizmat qilayotgan, yuqori natijalarga erishayotgan polvonlarni, darvozalarni
davlat tomonidan rag'batlantirish chora-tadbirlarini ham o'qidik. Men o'ylaymanki, mana shu hamma ko'rilgan choralar bevosita shu xalqimizni ma'naviy yuksalishiga va jismoniy baquvvat bo'lishiga yaxshi sharoit yaratadi. Qarorga muvofiq Xalq salomatligi milliy kengashi tomonidan ommaviy sport musobaqalari o'tkaziladigan etnos sport turlari ro'yxati ishlab chiqiladi. 2023-yilgi sport va ommaviy jismoniy tarbiya tadbirlarining manzilli rejasi asosida etnos sport musobaqalarini o'tkazish uchun ajratiladigan mablag'larni ko'paytirish choralari ko'riladi. Etnos sport turlarini rivojlantirish maqsadida alohida sport uyushmalarini tashkil qilishga e'tibor qaratiladi. Shuningdek, targ'ibot materiallari tayyorlanadi. Maktab, oliygohlarda jismoniy tarbiya darslari va ma'naviyat soatlarida tushunchalar beriladi. Malakali ustozlar va polvonlar ishtirokida seminar treninglar hamda mahorat saboqlari tashkil etiladi. Yoshlarni etnos sport turlariga keng jalb etish, ular o'rtasida musobaqalarni ommalashtirishga qaratilgan motivatsion roliklar tayyorlanadi va ijtimoiy tarmoqlarga joylashtiriladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi milliy sport turlari va xalq o'yinlari ensiklopediyasi chop etiladi. O'zbekiston milliy sport turlari va xalq o'yinlari ensiklopediyasi 3 tilda chop etish masalasi qo'yilyapti. Uzog'i bilan 1 oy ichida biz ensiklopediyani chiqaramiz. Ensiklopediyani shunday yaratayapmizki, bu nafaqat o'sha milliy sport turlarining o'zini ko'rsatib berish yo'li emas, uning tarixini va o'sha masalan xalq o'yinlarini oladigan bo'lsak, qanaqa o'yinlarimiz bor. Haqqi o'zining tarixi bor, o'zining kelib chiqishi bor. Bular hammasi mana shu bizning yurtdan kelib chiqqan mana shu o'yinlar. Endi bu yerda shunday o'yinlar bor, haqiqatan juda ham tarixi chuqur. Eramizdan oldingi paytlardagi o'yinlar ham bizgacha yetib kelgan. Mana shu o'yinlarni biz axtarib topib kiritayapmiz. Hujjatda belgilangan tadbirlardan kelib chiqib, joriy yil yakuniga qadar mamlakatimizda butun jahon etnos sport konfederatsiyasi bilan birgalikda etnos sportni ommalashtirish bo'yicha xalqaro konferensiya tashkil etiladi. 2023-yil yakuniga qadar malakali mutaxassis va xalqaro ekspertlar ishtirokida nomoddiy madaniy meros maqomini olish mumkin bo'lgan etnos sport turlari ro'yxati shakllantirilib, UNESCO tashkilotiga kiritiladi. Ramziy ma'noda aytadigan bo'lsak, dorbozlik ommaviy tomoshalarning qirola. Faqat barmoq bilan sanoqli oilaviy sulolalardagina bu sport turi o'rgatib kelinadi. Shu bois hozirgi aksariyat yoshlarning dor tomoshalari haqidagi tasavvurlar ekan. Polvonlik ham shunday. O'z vaznidan bir necha barobar ortiqcha yuk ko'tarish, turli murakkab tryuklarga tanani chiniqtirishning o'z sirlari bor. Qarorda milliy xususiyatlarimizni o'zida jam qilgan har ikki sport turini rivojlantirishga alohida o'rin berilgan. Ya'ni 2022-2023 o'quv yilidan boshlab Respublika estrada sirk kollejida polvonlik va dorbozlik san'ati yo'nalishida o'rta bo'g'in kadrlarni tayyorlash tizimi joriy qilinadi. Faqatgina professional sirkka kadrlar tayyorlanardi. Jonglyorlar, ekvilibrlar, akrobatlar. Endi shu o'quv yilidan boshlab dorbozlik va polvonlikni alohida o'rgatadigan fakultetlar ochilyapti. Alohida milliy tomoshalarimizni alohida dars sifatida kirgizilyapti. Bu ham bitta quvonarli narsa. Etnos sport milliy narsamizdan faxrlanish hissi. Ana shundan faxrlanish hissi uyg'onadi bolalarimizda. Bizda hamma darvozalarimizga hamma shu sohani qiziqqanlarga muborak bo'lsin mana shunday qarorlar. Xulosa qilib aytganda, qarorda qo'yilayotgan vazifalar mohiyatida milliy o'zlik va g'urur masalasi turibdi. Bu tushunchalar asrlar osha yoshlarni ham aqlan ham jismonan sog'lom bo'lishiga, halollik, jasurlik, mardlik kabi tushunchalarni qaror toptirishga xizmat qilib keldi. Anani yana davom etadi. Ommaviy tusda har bir mahalla va oilani qamrab olgan holda avvalgidan-da keng ko'lamda.